Likillaganda oqibati shu bo'ladi-da, Aziza. Спонжик bilan qo'lingni artsang bo'lmasmidi? Beparos. Kim aytdi bu gapni hozir? Okay. Endi mana bu sochni bir bala qilamiz. Mana shunchadan olib, bitta-bitta o'rab, jingalak qilib olamiz. Ay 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 ay. Sizlar uchun nechadir soniya o'tgan o'zi. Yo'qolgan, вообще yo'qolgan. Nima qilsin, nima do'stsan sen o'zi? Sizlar uchun nechadir soniya o'tgan bo'lsa, man uchun yarim yil o'tdi bu причёска ni qilguncha, o'rtoqlar. Вот. Shunaqa. Endi makiyajga o'tamiz. Oyna qani? Oynaga ham turish kerakmi endi? O'zi bitta тональный ni o'zini sursam хватка ekan menga. Хватка, хватка qilib gaplashmagin. Laziza, блин. Пацан misan? Okay, qashimizni bo'yaymiz. Voy, g'alati-ku. Beqiliq, beforma. Yo'q, artib tashlayman. So'nggi so'zlarim, xayr albatta. O, o. Okay. Влажный salfetkamiz chetda ekan, o'rtoqlar. Agar chetda bo'lmaganda уже bilmadim. Yandex chaqirib, oshxonamga borib влажный salfetka olib kelib bering degan bo'lardim. Helikopter qilib yuboramiz bitta. Okay, ketdi подводка. Qani Ariana Grandega dars berib qo'ychi, Laziza. Dars berdimmi? Berdim. Пружина sochni ko'ryapsizlarmi? Mana meni sochim. Okay, kiprigimizni shunday chiqib nozik qilib bo'yab oldik. Endi konsilerimizni раснишатка qilamiz. U qurib qolibdi-ku. Shunaqa bo'lishi kerakmi? Helikopter, helikopter. Yeah! Блин, Dir Mohi kelib mani urmasmikan? Dir Mohini jesti deyman bu. Bir marta ko'ruvdim istoriyasida, shunaqa yoqib qoldi. Degan, hab bo'lmagin, ha. Ko'zimiz tayyor, endi labimizni bo'yaymiz. Okay. Nimayman? Qilib bo'yamanman. Bundoq bo'yansam bo'ladi-yu, bundoq. Rumiyara, esimizdan chiqib qolibdi, Rumiyara, Rumiyara suramiz. Ozgina водка qilamiz, ozgina burnimizga qilamiz. Типа uyatchan qizmiz-da, типа. Okay. Rahmat. Yana bir yilga yotadi endi u. Buni bunda tarqataymikan yoki qo'limda tarqataymikan? Hozir. Qo'limda tarqatar ekanman. Voy, g'alati bo'lib qoldi-yu. Ko'zimni tagi oppoq-da, yana mana bu ko'karganimni ham ketkazmadim. Nimaga surdim man konsiler? Highlighter suramiz ham, o'rtoqlar, highlighter. Agar highlighterim bo'lsa, shu yerda suramiz, bo'lmasa surmaymiz. Highlighterim shu yerda ekan. Yo bismillah. Yo bismillah. Videolarda ko'rgan qizlarim qatlariga surgan bo'lsa, o'shatlariga surib chiqaman. Mana buni qaranglar, qora chaplab tashladim. Qo'limda qora ham bor ekan. Ey, latida, latida. Bo'ladi. Endi yaltirab ketdim, kosmosdan ham ko'rinadigan darajada. Lekin burnimni yomon eplab tashlabman, mana bu qaranglar. Qanaqa qiyshiq bo'yab qo'yganmanmi? Qo'limni qaranglar. Vau! Любой tint ikki tarafiga mazasi shirin ekan. Vau, ko'rasizlarmi? Yetadi. Bellaha, bellaha. Bu ko'chaga chiqsang, любой мужик seni o'g'irlab ketadi, o'rta. Nima demoqchisan menga? Agar sizlarni chetda mazanglar qochib yotgan bo'lsanglar, ayb menda emas. Men sizlarga boshida aytdim. Bu videoni krinjofobiyasi bor odamlar ko'rmasin deb. Okay. Layklarni ayamaysizlar degan umiddaman. Okay. Bye bye.